Samolyot. Vertolyot. Adashib ketdim. Hop. O, bo'ldi. Urib tushirdik. Urib tushirdik. Ura! Bum. Vau. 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 Amaki, salom do'stlar. Sizlar bilan bugun yana o'shaman. Ozod do'stlar. Xo'p, do'stlar, bugun sizlar bilan birgalikda Minecraft parazitlar olamidagi 100 kunlik vijvaniyamizni, ya'ni 100 kunlik hayotimizni davom ettiramiz, do'stlar. Video boshida aytib o'tishim kerak, bugun 31 kunimiz. Da, 100 kun 100 kunga hali yana anchagina bor, yana 70, yo'q, 69 kunimiz bor. Mana bu, yana esingizda bo'lsa, bunkerimizni tugatdik. Mana bu bunkerimiz. Mana sizlarga yana bitta ko'rsatib qo'yishim kerak. Lanati mexanizmlarda ovozini to'xtatinglar. Mexanizmlarda ovozini salgina pasaytirmasangiz, bizga juda ham xalaqit beradi. Chali yoqimli ovoz emas mexanizmlarga. Hop, yaxshi. Mana bu bizada kirishimiz. Bu kichkina sklad, ya'ni bizada kichkina omborxonamiz. Bu joyda har xil resurslar bor. Mana bu joyda polni ovqatlar, bu joyda sizda nimalarda yasashga kerak bo'ladigan hamma resurslarimiz shu joyda. Keres instrument, yana bitta keressiz bo'lgan narsalar ham mana bu joyda. Hop, yana nimalarimiz bor? Mana bu joyda polni qurilish uchun ishlatiladigan bloklar mana yozib qo'yilgan. Mana bu joyda ham, bu joyga ham kerak bo'ladigan bloklar, bu joyda yana braniyalar, hozircha bizga kerak bo'lmaydigan, bularda hammasi qayta ishlab narsalarni olishimiz mumkin bo'lgan braniyalar. Mana bu joyda bizada har xil eritilgan rudalarimiz. Bizada yana hozir ko'ramiz. Qancha qilinibdi? Oho, deyarli hammasi tayyor bo'lgan, ya juda ham yaxshi. Hammasini pechga solib qo'yishimiz kerak. Pechkaga mana hozir medimiz ham tayyor bo'libdi. Ko'mir. Problema ko'mir bilan. Ko'mir bilan juda ham katta problema, chunki bizda hozir ko'mir juda qolmadi вообще. Da, ko'mir вообще qolmadi. Juda ham yomon. Hozir biz o'zimizga ko'mir topishimiz kerak. Именно. И yana hozir настройкасidan mana to'g'lashimiz ham kerak. Yo'q, sumkani ochadigan qilishimiz kerak. Sumka ochilmayapti lanata. Hop. Towards. Yo'q, bo'lmas. Yo'q, bu ham emas. Mana buni ne o'chiramiz, bo'ldi. Sumkamiz endi ochiladi. Faqat bizga hozir ko'mir kerak. Ko'mirimizni olamiz va pechkaga solamiz. Pechkaga birinchi o'rinda mana temirlarimni hammasini erita olishim kerak. Yana svinets, oltin ham kerak bo'lib qoladi. Yana ko'mir, hamma ko'mirni ishlatamiz. Hozir shaxtaga tushib ko'mir, almas topishimiz kerak. Almas nima yetsangiz hozir aytaman. Almas bizga kerak, chunki almas almas mana bu uchun kerak. Bizga hozir stol zachirovaniya qilishimiz kerak. Instrumentlarimizni yaxshiroq qilishimiz uchun. Keyin almas yana nima kerak edi? Yana bor. Almas yana bizga instrumentlarimizni yaxshilash uchun kerak. Temirli instrumentlar o'zi yetadi. Biz 30 kun yashab qo'ydik, lekin hali ham temirli instrumentlar bilan yurimiz. Bu juda ham yomon. Patronlarimizni hozir o'qlay olamiz. Keyin bunkerda yashash juda ham yaxshi, lekin biz o'zimizni maqsadimiz esimizdan chiqarmasligimiz kerak. Maqsadimiz eslatib o'taman, esingizda yo'q bo'lsa, oyga uchib ketish yoki Marsga. Da, raketa yasab oyga yoki Marsga uchib ketishimiz kerak. Именно hozir uxlay olamiz, kechqurun ekan. Hop. Bo'ldi, podyom. Ertalab bo'ldi, turamiz. Shaxtaga tushishim kerak hozir. Menga mana qachon kirkala bor, bu kirkala ham juda ham kerak bo'ladigan kirkaladan bittasi. Hozir bu kirkalarni ham mana bu bilan qo'shsam, yaxshi kirka bor, prochnosti 2 ga, mana shuni ham o'zim bilan ola olaman. Yaxshi taporimiz ham bor. Bular hammasi bosadan tushgan narsalar. Prochnosti 2, effektivnosti 2, mana shu ikkalasini birlashtirsangiz zo'r bo'lardi, endi mayli, hozircha kerak emas. Hozircha menda almasli kirka bor, almasli kirka ham. Almasli kirka esingizda bo'lsa, uni qismda topgandik. Bitta almasimiz ham bor, da, bitta almasimiz ham bor, lekin almas kam. Bizga qaranglar, bor yasashimiz kerak. Bor nimaga yetsanglar? Bor chukuch, ya'ni bloklarda tezroq maydalashish uchun bizga yordam beradigan narsa bor. Mana bu bor. Da, bor yasash juda ham qiyin, chunki bunda plastikli loja kerak, plastikli listimiz bor. Mana bunisi eng qiyini, qarachom. Средний бур машина ясашимиз керак, малый бул бур. Плюс бизге хозирча жуда ҳам бурimiz керак. Да, именно голова буры. О, обсидиановый стал. Хоп, яхши дўстлар, мен қандай бурда тезроқ ясаш йўлини топдим. Анда, топдим. Мана механический деталь менда бор, бўлиш керак. Ёки йўқми? Йўқ, бўлиш керак, бўлиш керак, бўлиш керак. Yo, mexanический detal zakalyonniy bo'ldi. Menga zakalyonniy emas, menga boshqachasi kerak bo'ladi. Menga nima kerakda?
Mekanistik detal kere, mekanistik detal çak ognevi stersin kere boler. Kere bola. Ognevi stersin kere boladı. Kiyan galava bura kere boladı. Zakalyonni stol, korobka. Aha, çınarli bana bu kere. Karıcı bize fakat obsidian kere. Ki bana kaçın gazlı balon kere. Topliva, toplivanı kandı kılışımız mümkün. Toplivanı kılışımız üçün Zivşatka, toplivni bank. Zahos topliva kılışımız kere. Toplivanı kandı kılışımız mümkün. Ulas. Topliva kılış yolu. Vapşe topliva kılamayız mı değil mi? Demek için topliva kılamayız. Ozi yozib ko'raman topliva deb. Topliva qilib bo'lmasa bu juda ham yomon. Topliva. Yo, bu Galactic Craft toplivasi bizga oddiy topliva kerak. Topliva bank yo'q. Mana bu narsani yasashimiz kerak, lekin bu uchun bizga topliva kerak. Toplivani qanday yasashimiz mumkin? Lanatte. Lanat toplivani yasa bo'lmaydimi deyman. Xo'p do'stlar, men toplivani qanday topishda yo'lini topdim. Biz topliva qilishimiz uchun birinchi o'rinda mana buni yasashimiz kerak. Keyin esirda bo'lsa neft topgandek, juda ham ko'p neft zaxirasini topgandek, o'sha hozir neft zaxirasiga borishimiz ham kerak, chunki neft bizga hozir neft eng kerak bo'ladigan narsalardan bittasi ekan. Ha, yana mana toplivani bak qanday qilinadi? Toplivani bak bak kere bize oddiy mana bak kere. Ha, kanistra kere deganim. Endi mana bu mexanizm mas qaniydi hozir. Achistitel zavod. Achistitelni zavod bize juda ham kere, chunki bu neftni tozalab beradi. Neftdan keyin biz topliva olishimiz mumkin. Logично, manimcha da. Logично. Sжатое nima? Sжатое stal. Ya oddiy tosh kerak bo'ladi. Pechka mana bu qanday qilinadi? Ay, buni qilish qiyin emas. Hozircha sжатый stal qilishimiz kerak. No mayli, sжатый stalni ham post qilamiz. Sжатый stal unchalik qiyinga o'xshamaydi desam adashaman. Chunki u uchun bizga kompressor ham kerak ekan. Kompressor. Alohida narsa u. Ay, kompressor. Birinchi o'rinda qaranglar, bu modda ichida shunaqa narsa, ya'ni bitta mexanizm bilan hamma ishlar bitmaydi. Sizlar bitta mexanizm, bitta narsa qilmoqchi bo'lsangiz, sizlar 3 ta 4 ta mexanizm kerak bo'ladi ularda yordam uchun, ya'ni ular mexanizmlar yashash uchun boshqa mexanizm kerak, u mexanizm yashash uchun yana boshqa mexanizm kerak-da. Mana bu asosiy poluprovodnika ya to'xtanglar. Asosiy poluprovodnik пластина, полупроводникаем пластина. Ах, мана буны кылышымыз ап керек, значит, завод микросхемы. Охо. Класс, ман түшүндүм. Бизге биринчи орунда завод микросхема керек. Хамасыны башташыбыз үчүн да, именно завод микросхема керек. А, ё, адаштым. Производство микросхемах. Ё, кандай жазылады? Производство. Ой. Баштан. Йок, и бямас. И кана. И. Амана. Производство микросхемы кере болады. Алюминиевый слиток. Алюминий манда больше кере. Алюминий манда ёма, дима. Амана бы яма он. Алюминий. Свинец, темир. Көмір тұяды мана бұжайды. Көмір тұп қаймыз. Алюминий. Находке алюминий ек. Мана бұй амон. Алюминий топшымыз кере. Чынарли. О, шақтаға чамыз. Бізе шақтадан опшықшымыз кере болген насадан көп нарсас көпі. Алюминий. И яна... Алмаз, да, алмаз. Мана бу үйді қарсыселі, үй вапше бошап қойған, чүнкі хама сандығыла, хама нәрсаларымыз пас кеп түштім, қапсыз рау жойы. Мана бу механизмда ям жүрді тұрады енді. Көмір, алюминий, алмаз керек бізге. Оп. Хама киркалады, өзіміз білі ауылыламыз, чүнкі хамасы бізге хостышы керек болады. Бітті удобны гені мод скачат қойған, яқшы ем ұшан мод
temir menga ko'proq kerak bo'ladi chunki hozir shaxtada yetmay qolishi aniq. Hozir temir olib ketamiz o'zimiz bilan. Yetib qolar mana shu. Kim mana bu narsani bizga ko'proq kerak bo'ladi. Niya chishni kremniya da kerak bo'ladi. Braniyamiz juda ham slabi, to'g'risini aytaman, braniya juda ham slabi. Chunki yangi mana bu parazitlar mana braniya bu braniya uchun parazitlar uchun juda ham oson ekan. Sinab ko'rdim. Короче, parazitlar 2 to'xta o'dar bilan sizlarni o'ldirishi mumkin. Bunaqa braniya bilan shuchun. A, yana aytishni aytishdi. Mana buni ham aytib qo'yishim kerak. Mana qachon lateksni zavod qurdim. Bilsalarga lateksdan plastik qilishimiz mumkin. Shuchun plastik bizga kerak bo'ladi. Uyimiz oldida polni ekib tashadi. Mana buni bu taraflardan qaranglar. Bir marta olasizlar, keyin yana o'sib chiqadi. Shunisi bilan zo'r. Bir marta buni olasizlar. Mana shu yerdan ikkinchi marta chiqadi, ya'ni mana aynan shu joydan. Shunisi bilan juda ham zo'r. Ko'proq lateks ola olamiz. Latex bize hali ko'p kerak bo'ladi. Hop, yana bormi? Mana bu yerdan olamiz. Bu yerdan ham. Yaxshi. Bu yerda bom. Oh, bu yerda ham bor. Har bir daraxtdan o'zi adashmasam ikkitadan ikkita latex chiqadigan joy bo'ladi, to'g'rimi? Unda menimcha. Ammo latexni oldik. Endi shaxtaga tushishimiz mumkin. Shaxtani yopib qo'ydim, prosa hech qanaqangi maxluqlar kirmasin deb. Mazamas. Yaxshi. Tushishimiz kerak. Yaxshi ham bizda apparatimiz bor, tushishimiz mumkin. Sekin tushish uchun. Sekin, bemalol chamiz. Hop. Yaxshi. Bu joyga. Oy, kim? Da shaxtada ham hozir parazitlar ko'payib ketgan. A, lanati neft olishim kerak. Da, neft ola olamiz hozir. Neftni sumkaga solsa bo'larmikan? Agar sumka, o, bo'ladi, juda ham zo'r. Hozir polni sumkamiz to'ldirib neft olib ketamiz o'zimiz bilan. Neft uchun yana tushamiz, no, mayli. Kerak kanistra qilishim kerak ko'proq neft olish uchun. Yana mana buni ham to'ldirib ketsak. Bo'ldi. Neftni maksimum olamiz hozir o'zimiz bilan. Yaxshi. Xo'p. A, mana bu spamner esingizda bo'lsa, mana shu spamner bilan biror nima qilishimiz kerak, opta oladiganmi? Yana biror nima qilishimiz kerak, qarachi, o'ylab topishimiz kerak, nima qilishdi. Balki kommentariyda yozinglar, nima qilishdi, yoki prosta kerak emas deb sinib tashlaymiz, chunki bir oyga uchib ketishimiz kerak, yoki ishlatamiz hozircha yoki vaqtinchalik. Nu, hozircha unchalik o'yiramas, menga opta juda ham kerakligiga. Parazitlardan juda ham ko'p opta tushadi, yoki ano parazit bilan oddiy zombilardan juda ham ko'p opta tushadi. Zombi bilan, keyin zombilar ham juda ham ko'p, parazitlar ham juda ham ko'p. Tushunarli menimcha, chunki parazitlar juda ham ko'p, ularda o'tirsa opt beradi, zombilar ham xuddi shu holat. Optdan unchalik xavotirlanmasak ham bo'ladi bu degani. Hozir mana buni ola olamiz hamma resurslarda. Hop. A, keyin iltimos kommentariyda yozib qoldiringlar. Mana bu shaxtaga tushayotgan vaqtlarim, shaxtaga tushib, shaxtadan resurs olayotgan vaqtlarim bu joylarni kesib tashlaymi yoki qolsinmi? Kommentariyada yozib qoldiringlar, mana shu fikrlarda menga. Oy. Risa. Mayli. Kommentariyada xullas yozib qoldiringlar, kerakmi? Unaqa mana shu shaxta kavlaydigan joylarim yoki u joylarda kesib tashlasa ham bo'lardimi? Zerikarli yoki shunday deb yozib qoldirsanglar, xursand bo'lgan bo'lardim. Hamma resurslarni hozir olamiz. Yaxshi. Ovqatdan hozircha unchalik xavotirimiz yo'q, bizga Vialini miyasa zombi bor, ya'ni zombi go'shtini tuzlangan versiyasida. O'qo, resurslar, mana bu joydan ko'p kamlanmagan resurslar tashlab ketganman, ko'rishinglar mumkin. Biz hammasini olishimiz kerak. O'sha aytganimdek, kommentariyda yozib qoldirsanglar, men fikrlarni o'qib, keyin ko'rardim, agar montaj vaqtida kesib tashlash kerakmi yoki qoldirish kerakmi. Kamlan shaxtaga tushgan joylarim bor. Chunki ko'pchilik, menimcha ko'pchilik uchun zerikarli bo'lishi ham mumkin. Chunki prosta kavlab resurslar o'yiraman. Balki qiziqdir. Yana bilmadim. Mayli, mana shu videoda umuman kesmayman. Shaxtaga tushgan joylarimni kommentariyada yozib qoldirsanglar, keyin shunga qarab ish qilamiz albatta. Hozir hamma resurslarni olib, oltin yaxshi. Mana buni ham olamiz. Oltin yana oltinni hammasini olishimiz kerak. Oltin ham bizga hali ko'p kerak bo'ladi. Hop. Ko'mir, ko'mir bizga vabshe kerak bo'ladigan narsalardan bittasi. Chunki bizga boshqa energiya oladigan narsamiz yo'q, ko'mirdan boshqa. Yaxshi, buni ham olamiz. Boshqa qanday resurslar qolmadimi? Qolmadi. Tepaga chiqishimiz kerak. Mana bu olva ham bizga ko'proq kerak bo'ladi. Neft juda ham ko'p. Bizga neftdan xavotirlanmasang ham bo'ladi. Mana juda ham neft
mana bu judayam oy mayla. Plus neft beskonechno, buni o'ylab qarasak beskonechno. Bizaga neftimiz bemalol Marsga tushishga ham yetadi. Daже Yupiterga ham uchib kelishimiz mumkin bir. Просто tomosha qilishga. Topliva ko'p. Yoqilganmiz. Metni ham olamiz. Hamma resurslar kerak. Qachon o'zingiz tushunasizlar. Hop. Buni ham olamiz. Bu ham uran bilmadim porcha kerakmi yo'qmi, uran ham ololishimiz kerak. Urandan nima olishimiz mumkin? Oksid urani nima yasashimiz mumkin? Abogashonny uran. Uy. Bu nimaligini bilmadim. Kris, ha? Odam qo'rqityapti. Mayli. Abogashonny urandan nima olishimiz mumkin? Uranovi silitikdan nima olishimiz mumkin? Urановый блок, ядерное топливо. Ядерное топливо на ishlatishimiz mumkinmi? Nima gadir? Sjatoy. Yo'q, menimcha bu faqat tejgan uchun, ya'ni bu mod mana bu uran faqat tejgan modi uchun, chunki o'zi tejgan modaniki. Shuning uchun uni ishlatmasak ham bo'laveradi. Foydasi yo'q deydi-yu. Da. Ammo juda yortishimiz kerak. Lanati parazit yoki zombilar spam bo'lmasligi uchun. Bu ham kerak bo'ladi. Yaxshi. No, bilmadim u shaxtada mana bu yurishim unchalik qiziqmasmi, lekin baribir kesib tashlaganim yaxshi, nima deysizlar? Yoki tezlashtirib olganim, chunki qiziqroq bo'ladi hajabi. Mayli, davay tezlashtiraveramiz. Ketdik. Hozircha biz hamma resurslarni topib bo'lgandan keyin tepada davom etamiz. Boshlaymiz.
Ko'rinishi do'stlar, men ancha-muncha narsa yig'ib olib keldim. Ko'rishlar mumkin 16 ta almas. Boya 8 ta, yana 8 ta topdim chiqishdan oldim. Keyin yana ko'p har xil kerak bo'ladigan rudalar va yana boshqa bloklar. Ular ham kerak qoladigan bitta men yana bilmadim. Ko'pini tashlayordimmi, nomayla. Bu yerda zombilar qanaqadir silishkim ko'paydi, menimcha. Zombilar keladi. Menimcha zombilar keladigan kun bo'lishi mumkin, yana bilmadim. O zombilarni anchamchagina ko'p. O'z ertalab bo'lishni boshladi. Shuning uchun hammasi juda ham g'alati. Ana zombi mana o'zi ko'rdi, mana bu ham ko'rdi. Kelaveringlar, kelaveringlar, mana o'q ko'p. Mana o'qim hammangizlarga yetib ortadi. Bo'ldi, yonishni ham boshladi o'zi. Nomayli. Hozir zombilar bizda ikkinchi problemamiz. Birinchi problemamiz mana bu choylarda albatta olib ketish. Choylarda hammasini yig'ib olamiz. Birinchi problemamiz hozir topliva qilishimiz kerak bo'rimiz uchun. Bo'r menga juda ham zarur. Men to'g'risini aytaman, bo'r menga juda ham zarur. Hop, hamma narsalar joy-joyiga qo'yishimiz kerak. Obsidian, bo'ldi, всё, men obsidian ham olib keldim. Endi menda problema bo'lishi вообще kerak emas. Faqat menga bitta bo'lsa ham koja kerak. Da, koja kerak kitob uchun. Kojani, to'xtaylik, kojani yasash mumkin edi, ya'ni craft qilishimiz koja. Hozir qilamiz-a. Koja, ukreplyonniy kojadan nima qilishimiz mumkin? Aha, ukreplyonniy koja vobshe zo'r brend ekan-u. Lekin bizga qochish kerak emas, faqat brendlar. Kartofelni kojura yo'q, u ham kerak emas bu. Menga vobshe g'alati narsalar, menga obichniy koja kerak. Kojani ximichskiy anonda qilishimiz mumkin. O uchun bizga oddiy zombini go'shi i koja kerak. Qiyin emas. Vanda zombini go'shidan ancha-muncha bor. Sonkamda ham bor mana. Hozir ximichskiy laboratoriyaga solamiz, faqat chelak. Mana bu neft qanaqadir solib qo'yishimiz kerak. Va neft hozircha mana bu joyda turib tursin. Menga yana chelak kerak. Ana joyda suv top turish uchun. Bo'ldi. Hozir tayyor bo'ladi kojamiz. Ya'ni har bitta zombini go'shtdan ikkita bittadan koja olishimiz mumkin. Вообще zo'r bu. Zombilar ko'p. Значит, koja beskonechniy deydi. Tugamaydigan darajadagi kojamiz bor. Yaxshi. Bu juda ham zo'r. Bo'ldi. Nishni aniqlamas. Obsidian qani? Mana. Hop. Obsidian adashmasam xuddi shunday turardi. Mana bu i bam. Всё. Tayyor. Kirodeskiy stol. Mana shu qo'yamiz. O da. Endi bizda endi kirkamiz yoki boshqa narsamiz qilishimiz mumkin. Bu juda ham zo'r. Faqat hozir menga yana bitta kirka kerak bo'ladi. Daraxt kerak. Daraxt. Daraxt bormi? Daraxt bor. Yo'q, bu boshqa Dresenia Givea, to'g'ri kelmaydi, daraxt emas bu. Daraxt bor, yaxshi. Daraxtni topishimiz kerak, o'zi ozgina qopdi daraxt. Yangi kirka qilamiz, hozir kirkamizni zachirovni qilishimiz kerak-da, ikkita qilamiz, ikkitasi. Almas, to'xtaylik, almas olib qo'yishimiz kerak yana. Esdan chiqib ketdi, mana bor uchun almas kerak edi-da. Hop. Udacha 2. Ну, урон хал зачарование 24 не болса, хозяй на клинчной полке кушаем сири. Китти да зомби лады хоз олдырып, яна зомби лады гош кири маня, кожа ерышим учон. Хогаз бар манда, хогаз вёбу етмас, ой. Дыма портлады. Men tushunmadim, nima portladi? Mani bunkerim portlab ketmadimi? Da, yo'mayo. Mayli, hozir qog'ozni olib bunkerga tushib chiqishimiz kerak menimcha, chunki bunkerga nimadir bunkerda nimadir portladi, no bilmadim. Bunkerga ishlamadi degan umiddaman.
Bunkerda bakat bloklardan bekor yoqirmaganman. Qog'oz yana bor. Hech qog'ozdan problema yo'q menda. Da. Juda yaxshi. Hop, qani. Mana bunkerim ishlab portlamadimi? Yok. Hamas joyda. Da, hamas joyda. Yaxshi. Nu mayla, nimaligini tushunmadim mu? Lekin menga yana ozroq knyajna polka kerak bo'ladi. Hop, yana qancha knyajna? 10 ta kitobimiz bor, ya'ni 9 tasidan hozir yana 3 ta knyajna polka chiqadi, yaxshi. Yana 9 ta kitob kerak. Da. Yana 9 ta kitob kerak. Keyin ideal şey bo'ladi. Hozircha mayli. Hozir yana o'zi daraxt topib kelishim kerak. Da, daraxt. Da, yaxshi topor qila olamiz. Toporim qachabi to'g'rilashim kerak. Temirmanda anchamcha bor. Ishlatsam bo'ladi bizni. Nakovalnya qilamiz, a? Nakovalnya. Nakovalnya qanday qilinardi? Esimda yo'q. Nakovalnya, nakovalnya. Yoki adashmasam, mana buni. Yo'q, to'xtaylar, bo'ldi, esimga tushdi. Mana bu. Ha, bo'ldi, da. Siz nakovalnyamiz bor. No, mana bu joyga qo'yaveramiz. Hop. Topor kerak, yaxshiroq. Effektivimiz 2-dan 2-ga 2 ni qo'ysak, zo'r bo'ladi. Bo'ldi. Effektivimiz 2. O, effektivimiz 3 bo'ladi. Endi qaranglar, mana prochnost 3 ta qo'shamiz. Prochnost. Oho, faqat opt juda ham ko'p kerak bo'l. Juda ham ko'p opt ishlatamiz, bu yomon. Chunki hozir zachirovaniya yetmay qolishi mumkin. Nomayli. Opt yuguramiz. 22 optim qoldi, lekin topor idealni bo'ldi. Nomayli. Zato hacha bu topor idealni, da. Shuncha yig'irsaman dedi. Lekin hozir endi yana 30 opt yig'ishim kerak kirka uchun. Udacha 3 kerak menga kirkaga, chunki almas topsak, keyin ko'proq almas olishimiz mumkin, o'zingizlar bilasizlar. O. Taporni ko'rdinglarmi? Buni qaranglar. Yo, sekin, men tez o'yladim. Mana bu nima? Uley. Uleydan nima qilishimiz mumkin? Yo'q, kerak emas. Asalar uyasi bu, kimdir bilmasa. Balki asalarniki emas edimi, balki qo'g'arnikidir, bilmadim. Ay, hozircha daraxt kerak, juda ham ko'p. Yaxshi. Olamiz. Bo'ldi. Bo'z qorinni. Yo'q, menga pomidor ovqatlarim bor. O'sha ovqatlardan xavotir olmayman. Mana bu qo'ylar parazitga aylanganmi? Yo'q. Qo'ylar hali parazitga aylanmagan, shuning uchun hozir hammasini o'ldirib olishimiz kerak go'shtlarni. Chunki parazitga aylansa, bular bespalisni bo'ladi. Qo'shcha kerak bo'lgan vaqtida olganimiz yaxshi. Xo'p, yaxshi. Daraxt yana kerak. Bari yetmaydi bu daraxtimiz. Oho, daraxti. Ha, mana bu kerak bloklarda, mana bu bloklar menga вообще kerak emas. Svinyat sumkamizda tursin. Vorx yana. Yaxshi. Mana bu narsani to'g'risi bilmayman nimaligini. Ko'ramiz, nima qilish mumkin kleydan. No, kleydan Stray rezina olishimiz mumkin. Ha? Yo'q. Klion, ha, klei emas ekan, klion, uzr. Klion, bizga hozir klion kerak emas. Ko'mirli, qaranglar, ko'mir 30 ta ko'mirni blokimiz bor. Hozir yana ko'paytiramiz uni. Yaxshi, hammasini hozir blok qilsak nechta bo'ladi? 40 ta ko'mirli blok. Ancha muncha ko'mir bor, ishonuringlar, yetadi. Ancha muncha vaqt yetib qolish kerak. Hop.
Ha, kim ozro aylanishim kerak har xil joylarda. Manda qachon binolardan qiziqroq narsalar topsa bo'ladi. Ya'ni bitta mana shuni topdik. Yana topishimiz kerak shunaqacha binolarda. Chunki u joylardan bizga kerak bo'ladigan narsalarni ko'proq topishimiz mumkin. Shuni hisobga olishimiz kerak. Ey, kartani ochamiz. Kartada esingizda bo'lsa, mana bu joyga borgandik. Bu joydan deyarli hamma narsani topdik. Nu, qishloq bo'l mana bu joyga qishloqqa borganim yo'q, adashmasam, yo'q, qishloqqa ham boruvdimmi? Qishloq qishloqqa boruvdimmi yo'q, bilmadim-u. Hop. Qaysi joyda yana qishloq bordi mana bu joydami? Uyim orqasida-da. Mana bu joyda nimadir bor. Ili mana bu, yo'q, bu g'or ekan. Mana bu g'orlar. Bizga g'or qiziqmas. Biz mana bu qishloqqa borib ko'rish kerak. Mana qishloqqa borib ko'ramiz hozir. Endi mana bu yo'l bilan boramiz. Mana bu yo'l bu yo'ldan aylanib, anchamcha aylandik. Endi mana bu yo'ldan aylanib borishimiz kerak. Kartani kattaroq ochamiz. Ha, stop, mana bu joyda ham qanaqadir qishloq bor. Ayo, bu qishloqqa adashmasam boruvdim men, da borganman. Shuning uchun bu joyga borsam foyda yo'q. Mayli, hozir inventarimizni tozalaymiz, chunki inventarda juda ham ko'p kerakli narsalar juda ham ko'p. Inventarimizni tozalagandan keyin qishloqqa borib ko'ramiz. Daraxt kerak bo'ladi. O'zimiz bilan daraxt olib ketamiz. Yaxshi. Ket tushdi boshladi. Aynan hozir zombilarni go'shtdan yig'olishimiz kerak. Bizaga knichni polkaga bilsanglar, koja kerak, kojani qidib olishimiz mumkin. O, mana bu qaranglar. Men bu zov ulya haqida biladiganlar biladir, bilmaydiganlar uchun aytib o'taman. Bu zov ulya bu короче, bu infeksiya personaj uchun, personaj uchun bu zararli emas, lekin oddiy moblar uchun, oddiy yaxshi hayvonlar uchun, qo'y, mol, tovuq, qushlar uchun bu opasli narsa. Ya'ni qo'y, mol, tovuqni parazitga aylantiradigan narsa. Agar mana shu effekt bilan qanaqadir hayvonni olib borib tursanglar, 5 daqiqa yoki 10 daqiqa ichida o'sha hayvon parazitga aylanadi, kasallanibdi. Bu informatsiya agar sizlar ham o'ynasanglar kerak bo'ladigan informatsiya. Mayli, aytib o'tdim, agar kimdir o'ynasa shunga shu yerdan chiqmasin demoqchiman. Nada. Xavfli. Biz hamma mana bloklarni solamiz, bizga buni bloklar kerak emas. Mana buni olamiz, bir kerak bo'lar deydi. Hop, mana bir rudalar. Rudalarni ham bizga olamiz, rudalarni. Ey, rudalarni mana bu sandiqlarga, mana shu bo'sh sandiqqa solamiz. Hamma eritilmagan rudalarni. Manda juda ham ko'p, juda ham ko'p redstone bo'lsam, juda ham ko'p endi. Hozir yana ko'ramiz qancha blok bo'lishini. Redstone'da vaše problema yo'q, mexanizmlarimiz qancha mexanizm qolsa, shuncha mexanizm qilishimiz mumkin. Bu juda ham zo'r. Hammasini blokka aylantirib. Oho, 42 ta blok, juda ham zo'r. Porx zarajonni plot. Mana bu narsalarni hammasini hozir solib qo'yishimiz kerak joy-joyiga. Inventarimizni rasvoqlar o'yirmaymiz. Kraniklarni olib ketamiz. Klyon, mana bu lastik yig'ish uchun lastik bizga kerak bo'ladi. Lastikda mana bu kraftlarni ichiga solib qo'yganimiz yaxshi, mana buni ham. Lazurit. Lazurit demayli, mana shu hisob qo'yamiz. Almas, 12 ta almasimiz bor, yaxshi. Lekin hozir bor qilishga hali erta, chunki birikta narsamiz yo'q, birikta mexanizmlarimiz yo'q. Obsidian craft uchun kerak bo'ladi. Redstone blok mayli mana shu tursin. Porx mana bu joyga, ko'mir mana shu joyga. Yana mexanizmlarimizga ham ozroq ko'mir solib qo'yishimiz kerak, esimda ham yo'q. Blokdan oddiy ko'mirga aylantira olamiz. O'zimiz bilan ham ozgina ko'mir olib ketamiz. Fakellar uchun fakel. Fakel yaxshi, hosil qila olganimiz yaxshi. Bo'lda, 56 ta fakel yetish kerak. O'z mexanizm ishlamay qo'yibdi-yu. Da, ko'mir qolmagan, shuning uchun ishlamaydi. Yana mana bu resurslarni ham solib qo'yishimiz kerak. Alyuminiy, 64 ta alyuminiy. Alyuminiyni anchamcha topdik. Alyuminiyni ham 2 ga bo'lib ko'paytirishimiz mumkin-da. Bir sak alyuminiyni solib qo'yamiz, buni ham ko'paytirganimiz yaxshi. Uran va ruda, uran va ruda. Ikkalasi 2 xil moddadan, shuning uchun ikkalasi bunday qo'shilmaydi-da. Temirlarni eritishimiz kerak. Mana bu blok bu yerda turish kerak emas. Titan вообще zo'r narsa, Brenya qilish mumkin. Titanlar zo'r brenyalar, lekin ular hozir bizning o'rnimizga to'g'ri kelmaydi-da. Bizga hozir bor kerak, resurs topishimiz uchun. Da, resurslar kerak hozir bizga ko'proq. Baza qurganimizdan keyin ancha-muncha resurs bazaga ketib qoldi. Olva ham bizga ko'proq olva kerak, to'g'risi. Mana bu olvani ham. Xullas, mana shu hamma resurslarni hisob qo'yamiz. Bular hammasi drabetkaga yotgan yaxshi. Drabeniyaga. Ozgina stak temirni mana nima qilaman? Mana shu temir yetishi kerak menga.
15 ta temir yetib qolar. 15 ta temirni o'zim bilan ketaman. Mana bu joyda hech qanday narsa menga kerak bo'ladigan narsalardan hech nima yo'q. Yaxshi. Hop, endi mana bu ikkalasini birlashtirib tuzatish mumkinmi? O, yaxshi. Rapirani o'zimiz bilan olamiz va biz tayyormiz. Ketishimiz mumkin. Mana suvni ham nisob qo'yganmiz, yaxshi. Water drop qilishga qilolmayman, nima mayli. Tepaga chiqamiz va bu joydan suramiz. E, zombilar bilan ozroq jang qilamiz, chunki zombilarning go'shti kerak. Zombilar, zombilar, mana yoqimli zombilar. Yo'q, menga bunaqa buna mamlu zombilar kerak emas, chunki buradan zombi go'shti tushmaydi. Shuncha kerak emas. Hop. Mana bu oddiymi? Yo'q, bu oddiy zombi emas, bu ham xuddi shunaqa zombi. Nimadir tushdi. Yo'q, brenya kerak emas. Hozir inventarimni qanaqadir rasvo narsalar bilan to'ldirish niyatim yo'q. Shuning kerakli narsalarni o'zimizga olamiz. Redstone kerak emas o'zi. Shunga redstoneimiz vabshe ko'p. Mana bu joyga kartaga qarasak, kartaga qizil hamma mahluqlarni ko'rsatib turadi. O'sha kartaga qarab boraman. Yaxshi. O. Effektivnosti 2 kirka. No, kerak emas. Manda o'zi hozir almasdan kirka bor. Hop, yaxshi. Endi boradigan joyimiz, mana bu joyga borishimiz kerak. Yo'qki, to'xtanglar. Yo'q, bu karta emas, bu boshqa karta. Men qayerdaman? Mana bu mana uyim. Men hozir qaranglar, mana bu joyga burilib, ya'ni chapga burilishim kerak. Chapdan buni aylanib borish kerak edi. Chapdan hozir aylanib boramiz. Unisi ko'ramiz, qanaqadir balki qizaroq danjada topamiz, danjadan bir shaylarga ko'p narsa topish mumkin. Gospodi, bo'sh. Mana aytgan parazit. Oy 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 oy. O'zini bosdi. Yaxshi emas shu uchun. Parazitlar mana eng yoqmaydigan. Plus eng yapasin parazitlardan bittasi men aytib o'tishim kerak. Bu Enderman. Chunki Enderman oldingi qismlarda ham aytib o'tganman. Enderman bruzi jang qilmaydi. U birinchi ko'p parazitlar sizlarni oldinga teleport qiladi. Boshqa joyda yurgan, aylanib yurgan parazitlar sizlarni teleport qiladi va ag'ini o'zingizlar bilasizlar. Chalg'anga qiziq narsalar yo'q. Qarayli, masala hozir orqamdagi mana planer qanday ishlashini ko'rsataman. Mana bu planerchi qaniydi. Mana bu planer qanday ishlashini ko'rsataman, qarayli. Qanot chiqadi va sizlar uchishingiz mumkin. Ketib o'tirgan vaqtingizda sakraysizlar, o'tira olasizlar, uchasizlar. Vabshe zo'r narsa. Oy. Ana joyda parazitlar. Qo'yda parazit kelingan. Nimayli ketdi, jang qilamiz. Parazitlarni dunyomizni parazitlardan qutqaramiz. O, vabshe yo. Kim lava qo'ydi? Bilmadim. Oy, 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 mana baglins kasallantirgan manimcha parazitlar. To'xta. Kissa. Kuchuk. Parazitga aylanmagan, shunisi bilan yaxshi. Mana bularda hammasi parazitga aylangan bo'lishi mumkin, chunki oy. Yo'q. Yo'q. Buni sizlar ko'rmadinglar deb hisoblayveramiz. Ko'rmadinglar, to'g'rimi? Nimayla? Nimani ko'rgan bo'lsanglar unutganinglar yaxshi. Mana bu qo'ylarni o'ldirishim kerak, kechirasizlar, lekin qo'ylar men uchun hozir hamma qo'ylar men uchun dushman. Va yetsanglar, chunki hammasi hozir parazitga aylansa, menga xalaqit berish boshlaydi. Sana parazitga aylanma. Yaxshi, kartani hozir ko'ramiz. Bu joyda shunaqangi qiziq narsalar. Mana bu joyda bor, mana bu joyda bor. Biz hozir mana bu joyda biz orqaga qaytishim kerak ekan, mana bu joyga. Da. Shu joyda qanaqadir qiziq bino yoki qanaqadir danj bor. Mana bu joy. Da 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 da. Hozir mana shu joydan polni mana narsasini olib ketamiz. Xo'p, salom do'stlar. Qandaysizlar? Sog'misizlar? Yaxshi. Uyuyuy. Sekiroq, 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 bir minut qoldi. Yaxshi. Porox, menga porox kerak. Kaskin kerak emas. Masalan, inventarimizga solib olamiz. Yaxshi, bemalol, bemalol chiqoringlar, bemalol chiqorishinglar mumkin. Qani ham bemalol o'ldiramiz. Va yo'q, ko'mir kerak emas. Mana bu kerak. Ko'mir emas, redstone kerak emas. Ну, bu danch juda ham oddiy danch, shu uchun ko'p narsa topish ya orzu qilmasa ham bo'laveradi, biz hozir yaxshiroq danish topishimiz kerak. Hop,
da yakarayalım ne kuramıza hos tipe yakarıp uçamıza uçuşun kuruşumuz gibi tipe yakarıp zor okuyacağım zor okuyacağımız kaçalı tipe deyden saklasak o hazır oyunu prelisovkanı kurtarışımız gibi oyunu kurtaramız mıyla 9 yıga hop kanakangi narsalarımız var ana cüde eşekler bu cüde koylar ve buldu başka hiç tavsiye yok. Kartada nima bor? Karta ham bomboş. Bu masa hozir qaranglar. Mana bu joylar nima uchun ochilmaganini bilmadim-ku. Hozir adashmasam o'sha joylarga yurdim-ku. Men hozir mana bu qishloqqa borishim kerak. Mana shu yerda polni aylanib borsam kartani yana ochgan bo'lardim. Ey, uchamiz qishloqqa qarab. Uyit. Ura, harbiylar bazasi. Ura, ura, qoch. Samolyot. Vertolyot. Adashib ketdim. Otamiz-a. Karaca onu öldürsün, ancak bir şansı kereyim bize ki. Okunu skobrak kereyim orada. Bulatçımız kereyim, aslamal yoktu. Bulatamız, hoz bulatamız. Bulatamız, hozır. Yaşı. Okum itat diyorum itaman. Hop. O, buldu. Vurup çürdük, vurup çürdük. Hurra. Bum. Вау! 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 Тежган! Просто бу мод эң зор модлардан биттаси. Вау, өзүңөр көрдүңөр азыр эмне болгонун. Мана буну зор десе болот. Хоп, харбилер, салам, братлар, кандайсыздар, саумысыздар? Энди хаммалар мен менен бирге бир чыгышыңар туура келет, туурабы? Хаммалардын колунда снайперлер бар. Мана кол, ой-ой-ой, жон иштейм эмне алыштым снайперлер. Эхтет болушумуз керек. Ой-ой-ой, эхтет болот, эхтет болот. Yaxshi, bu yerdan ko'p o'q yoki brenya topishimiz mumkin yaxshiroq. Men o'zimdan brenyamdan yaxshiroqini topaman, bu aniq. Ay ay ay, ay ay ay. Qo'ldir qo'yma. Ha, ana sniper otdi. O'tsanchi. Ana ularni ham o'ldiramiz hozir. Hop, qo'y, qochqir. Xullas harbiylar juda ham ko'p spam bo'libdi. Shuning uchun ehtiyot bo'lamiz. O'zimizga himoya qurib Vay yapıramız Olup kamaslığı üçün Harbiyelerde oldar şu diyem kıyır Şu diyem kıyım olmasa buldu Okum yetadı okum yani 20 bitti magazinim var Uyutup oladı Kamasını oldarışımız geri Okum şu diyem kışı uçaptı Ne de mergen basman Da kolu kışık Doğru atsan içi No lanata. Hop. O'zimizga sras himoya qila olamiz. Yaxshi. Harbiylar juda ham ko'p bu joyda. Oq. Sras magazinlarda o'qlab olganim yaxshi, chunki kira o'zbek qilmasligi mumkin. Yana 5 ta magazin plus. Bo'ldi, o'qim faqat magazinlar qoldi. Alohida o'qlab qolmadi. Oy mana bana ko'rib qoldi. Xullas parazit to'g'ri vayennela kuchli bo'lsa ham ahmoq hammasida. Sizlar chiqmoqchi. Ha, bu yerda daje anaqadir anova bormi deyman. Sal kuchliroq. Bo'ldi. Ya'ni bu yerda hozir anaqadir boss bor. Vayennelada bossi, mini boss. No, boss bor. Az hammasini o'ldiramiz ha. Resurslarda qaraylar tushganini. Ey, ehtiyot bo'lam, ehtiyot bo'l. Hop. Ay, ay, ot. Bo'ldi. Ay, ay. Ehtiyot bo'lamiz. Bo'ldi. Yana bittasi qani? Va yana spam bo'ladi. Juda ham ko'p pul paydo bo'ladi. Uy, uy. Lanatte ha? Polni hamma urunimni yo'qotdim. Nomayli hozir qaytib boramiz. Nicho-nicho xavotir olmaymiz. Xavotir olmanglar. Qochamiz, narsalarimizni olamiz, qochamiz. Qaysi mana qaysi vayenni otdi? Qaysi kirsa mana otdi. O'zini otaman men. Qolsan. Nomayli. Men avtomatdan topishim kerak birinchi o'rinda. Avtomat Ibraniyala.
Oy oy okum okum yok. Ay. Lanatte. Hop yaxshi dostlar. Bir amallab hamma narsamni oldim. Qochib ketishga o'spet qildim. Ya'ni oy oy. Ketishga o'spet qildim lanatte. Ha, ularning quroli. Men boya tushundim. Ularning quroli manikidan ko'ra kuchliroq shu uchun. Ha, sanmasan. Kesa. Hamma narsamni joyiga qo'yam. Shitinga da sana. Krisa. Ay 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 ay. Ay ay ay. Parazitlar. Endi parazitlar qo'ldan olishib qoladi, ha? Faqat hozir emas. Faqat hozir emas. Mana parazitlar. Hammasini o'ldiramiz bo'ldi. Ular hammasi kasallangan qo'ylar. Oho, jonimni. Jonim juda ham yomon. Ana joyda yana o'sha ayiq. E yana o'yi kim? Kim? Kim qani qayerdan? Ana joyda yana ruptur mani bashiram yig'rab kelibdi. Qana qadar narsaga mina olib yo'q qola. Sandan mash sandan hozir kamo problemalarim bor. Kim u? Kim mani hozir urapti? Yarimtadan jonim ketishni boshladi. Ay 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 ay. Yo'q qola. Mayla. Xullas, hamma narsamni oldim. Endi bu yerdan yoki surishim kerak yoki o'zim ham bilmayman nima qilishdi. Ahvol juda ham og'irdi. Eminna. Ancha narsalarni topdim. Yangi qurol, yangi brangalar, yana ozroq o'q, lekin harbiylarni oxirigacha o'ldirmadim hali, chunki sirasi narsalarimni olib qochdim. Boshqa narsaga o'spet qilmadim. Mana buni qaranglar, strela otadi. Qo'y. Qo'li yo'q o'zini. Qanday jamoat jamondan otopsan sen? Hamma parazitlarni o'ldirishimiz kerak hozir. Bagellarni ham o'ldiramiz. Chunki bagellar hammada parazitga aylantirilgan kristallarda. To'g'risi hamma parazitlarda muammolari mana shu kichkinalardan boshlangan. Uchun ehtiyot bo'lamiz. Yaxshi ham sprutlar mana bular parazitga aylanmaydi. Keyin tovuqlar aytgancha parazitga aylanmaydi. Yo'q, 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 yo'q. Fayennelarda problemasi faqat mammas manchog'i. Yana ayiq mana bu yerda. O'lsang chi? Bo'ldi. Ha, kalashdan ko'ra mana bu narsa yaxshiroq ekan. Ya'ni mana bu shturmovoy vintovkani qarasanglar, bunda 8 o'ron, mana bunda 9 o'ron. E? Yo'q-e? Bo'lmasa kalash zo'r. Mayli, fikrimni qaytara olaman. Lekin mana bu vintovkani hammasidan zo'r. Men endi tushundim, bilaman qanday tez o'ldirayotganini. Xo'p, vayennelar qolmadi menimcha, to'g'rimi? Hammasini tozalash uchun menga parazitlar yordam berdi. Hozir mana bu qiziqtiryapti. Mana bularda ichiga nima bor? Lava. Nimaga lava vayennelarga kerak bo'lib qopti? Qiziq. Agar fikrlar bo'lsa kommentariyda yozib qoldiringlar. Vayennelarga lava nimaga kerak? Bilmadim-ku, nu qiziq. Oy, yo, menga oddiy qo'l bilan maydalashim kerak-a. Mayda, yana tapor qilamiz, chunki bular tapor bilan maydalash kerak. Bulardan har xil narsalar tushadi. Magazin zhajigatelni kerak emas. Manda unaqachon qurol yo'q. O, ovqat. No, ovqat kerak qoladi. Xo'p, yana botinka, soldatski botinki. Da, yangi botinkalar. Yangisini kiya olamiz, eskisini kerak emas. Yo'q, eskisini ham qayta ishlatsa bo'ladi. Bulardan nima tushadi qayta ishlatsa? Yo'q, unchalik kerak emas ekan. Temir yana tushadi. Mana bulardan jilet komandoslardan, lekin yaxshi obsidianiy slit tushadi. Shuni opsalami, obsidianiy slit tushadi bulardan. Bular bizga hozir kerak. Oy. Kim? Qayerdan? Qachon? Ha, sanmisan? Nimayla? Mana magazinni qachon qayta ishlashim yoki biron nima qilishim mumkinmi? Yo'q, qol. Razrushitel? Nima u? Razrushitel nima u? La'natni nechinchi marta o'lisham ha bu? Ay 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 ay, qoch. Man yugurish o'lmoqchimisan? Yugur. Qurol qani? Bo'ldi. Hamma narsamizni olamiz. Bilmadim-ku, prezidentlarni ko'rgan vaqtim g'alati hissiyot. Uy. Qash prezidentlarni ko'rinishi javnoqan yoqimli emas, o'zingizlar bilasizlar. Mayla, kaska ham qani mana? Kaska. Lanat, mana kaskamni yo'qotdim.
Vayne bazayı o hoşum kılmasa yan bolarken doğrusu ne zaman vayne bazayı kayıt hoşum kılmayma. Çünkü kereli narsalar bu cöyde cüdeyem kam kısık narsalar öncelik yok. Plus bir foyda çünkü ol yana kaldı. Risa. Sen yanıma girip. Yokum siz parazit. Mayla. Kaskaya zato düştü. Koyf. Mayla. Ertalab bo'libdi. Yaxshi, salgina xavfsizroq o'zimni siqilishni boshlayapman. No, salgina xavfsizroq. O, bazooka. Bazooka tushdi. Yo'q, fikrimni qaytara oldim. Voyennela bazasiga toshni hujum qilaman. Sen nima kerak, ha? Yo'qol. Hop. Bo'ldi, bu joydan oladigan hech nima yo'q. Çünkü hamma narsa bize mana bu narsalar vabshe kerak emas. Bu joyga qaytib kelmayman. Shon o'yla. Nima uchun desanglar, mana bu hamma yonib turgan narsalar mana har bir o'lganim hisobi. Da, ko'rishinglar mumkin necha marta o'lganimni. 5 marta. Mayli, hammasini o'chirib tashlashim kerak, hamma metkalarda. Faqat uyni qoldiramiz, bo'ldi, vse. Bu joyga qaytib kelmaymiz. Nima uchun menda faqat mana bu joy ko'rsatibdi? Hop, mana bu joylarda hech nima yo'q. Yana o'sha qishloqqa borishimiz kerak. Boramiz al. Aytgancha men vertolyot turib tushirdim. Vertolyot turib tushirgan vaqtim nima berganini ko'rganim yo'q, nima mayli. Zato vertolyot turib tushirdik. Tasavvur qilasizmi? Kalash bilan vertolyot turib urib tushirdik. Oho, mana bu tog'li joylarda qalay, qaraylar. Ko'mir bor. Ko'mirni o'zimiz bilan olib ketamiz albatta. Yana ko'mir. Keyin yana mana optimni yo'qotdim. Hamma optimni yo'qotdim. Mana bu lekin yoqimsiz. Atigi 11 opt, ular ham hozir o'ldirgan hayvonlardan tushdi. Mayli, chiqsi yo'q. Yana yig'amiz opt. Mana o'z ko'mirda o'zan hozir 12 opt bo'ladi. Yaxshi. Tog'li joylardan ko'proq ko'mir topishimiz mumkin. Esimizda tursin. Kero agar ko'mir kerak bo'lsa, aynan shu joylarga keramiz. Bu joylarga hali parazitlar kelishga o'sbet qilmagan, shuning uchun hali qo'ylar parazitga aylanmagan. Shunisi ham yaxshi. Qaranglar, bitta narsani tushundim. Qaysi joyda sizlar yashamoq, qaysi joyda yashasanglar, o'sha joydan parazitlar spam bo'lishni boshlaydi. Chunki, конечно, sizlar o'sha joyda sizlar, o'sha territoriyada har doim sizlar, ya'ni territoriya zagrojena deydi-yu. O territoriyada odam bo'lsa, zagrojena bo'ladi. Agar o'sha joydan ketsanglar, uy, parazit. Yok!